Assalomu alaykum do'stlar, shaxmat olami kanaliga xush kelibsiz. Siz bilan Ali Kasparov hamda Jibril o'rtasidagi partiyani ko'rishni davom etamiz. 5-chi partiyaga yetib keldik va 5-chi partiya ham juda ham qiziqarli bo'lib o'tgan, demak, keling tomosha qilamiz. Beşinci partiya ham o'ziga xos ahamiyatga ega edi. Sababi 2-4 partiyadan keyin 2-1 g'alaba raqiblarda va 2-1 durang natija bo'lgani uchun 5-chi partiya ham bir qarashda hal qiluvchi partiyalar qatoriga kirar edi. O'shaning uchun Garri Kasparov juda ham ahamiyatga ega bo'lgan partiyada bor kuchi bilan o'ynashga harakat qildi har doimgidek. Di Bulyo bu partiyada oq figuralar bilan harakat qildi, Garri Kasparov esa qora figuralar bilan. Birinchi yurishdan Di Bulyo G4 yurish bilan boshlamoqda va Garri Kasparov ko'pchilikni hayratga solib E5 yurishi bilan partiyani o'z birinchi yurishini boshlamoqda. Silsilancha himoyadan voz kechmoqda Garri Kasparov va klassikiy variantga qarab yurmoqda. Di Bulyo o'zining otini F3ga yurmoqda va ot F6. Ruscha partiyani tanlamoqda Garri Kasparov, faqat Di Bulyoni faqat boshqacha fikrlari bor edi bu to'g'risida. U 4-ta oddiy butun tanlashga qaror qildi. Ruscha partiya mana bu E5-dagi piyodani urushdan keyin yuzaga keladi, faqat bu partiyada bunaqangi holat kelmadi. 4-ta oddiy butunni tomosha qilmoqdamiz siz bilan. Va debyut mana bunday ko'rinishda davom etdi. Bu hammasi teoriya. Ko'rib turganingizdek, ko'p kommentariya qilib o'tirmayman. Va qisqa rokirovkalardan keyin Fg5, C6 va Fers F3ga mana bunday holat yuzaga kelmoqda. Va keyingi yurish misol uchun filni E7ga qaytarmoqda Garri Kasparov pasifikadan xalos bo'lish uchun. Bir qarashda hozir oqlarda ustunlik boriga o'xshab ko'rinadi. Misol uchun mana bu ikkita izolirovani piyoda va ularning holati bir qarashda slabiy va hujum qilish uchun obyektga o'xshab ko'rinmoqda. Lekin aslida bu holatda bitta ham teng pozitsiya va teng holat hisoblanadi. Di Bulyo keyingi yurishini o'z ruxini E1ga yurmoqda va ko'rib turganingizdek hamma figurasini qoralarning shohiga qarab yo'naltirmoqda va agressivniy nastroyda partiyani davom etmoqda Di Bulyo. Garri Kasparov ham bo'sh kelmayapti, o'z ruxini E8ga yurdi va ot E2ga. Ko'rib turganingizdek hamma figuralar qora, oqlarning hamma figurasi shohni qora shoh tarafiga qarab yo'naltirilmoqda. Bu esa juda ham xavfli hujum yuzaga kelishi mumkin bo'ladi. Har partiyalarda xuddi shunday. Bir maslahatni berib o'taman shunaqasi. Hujum qilayotgan paytingizda iloj boricha hamma figuralaringizni aktiv holatiga va hamma figuralaringiz sizni hujumingizda qatnashishga harakat qiling va o'shanda sizni hujumingiz hech bo'lmasa mod qo'ymasangiz ham bir nimadir olishga erishasiz. Keyingi yurish H6 yurmoqda Garri Kasparov va fil F4 va qora fillarni almashtirishga qaror qilmoqda Garri Kasparov, lekin Di Bulyo o'z otini D4 yurmoqda. Fil G4 va Fers G3 va fillar alishmoqda. Fers B6 yurmoqda Garri Kasparov, mana bu B piyodaga hujum qilmoqda. Lekin Di Bulyo bu piyodani himoya qilmayapti va boshqacha yurishni tanlamoqda. U C4 yurishini yurib, markazni buzishga harakat qilmoqda va mana bu oq yo'lakli filini kuchaytirishga yo'l ochishga va markazni bo'shatishga harakat qilmoqda. Garri Kasparov o'z filini D6ga yurmoqda. Bu piyodani urishga qaror qilmadi, sababi buni uradigan bo'lsa, misol uchun yoki Fers bilan B piyodani olishga qaror qildi. Misol uchun oladigan bo'lsa, mana bunday vaziyat yuzaga kelishi mumkin. Ot biot C6, Fers biot A8 va shohni ot qochgandan keyin mana bunday D5'dagi piyodani olamiz va ot biot, mana bunday holat yuzaga kelishi mumkin. Ko'rib turganingizdek bu holat pozitsiya oqlarga uchun juda ham yaxshi hisoblanadi. Qoralarda ham oqlarda ham bittadan piyoda proxodnoy va lekin baribir pozitsiya ochiqroq bo'lgani uchun va mana bu holatda oqlarning fili qoralarning otiga qaraganda kuchliroq hisoblanadi va bu holat oqlar tarafiga foyda hisoblanadi. O'shaning uchun Garri Kasparov fil D7 yurishini tanlamoqda va piyodalar almashgandan keyin bitta para ruxlar ham almashdi.
Bir qarashda mana bu izolirovanni piyoda hozir hujum qilish uchun obyektiga o'xshab ko'rinmoqda, lekin Fers D2'ye yürümakta Deep Blue tuzak koymakta hazır Garry Kasparov ki bana bu atını himoyasiz kaldırmakta. Bu atını alış mümkün emez, sebebi bagi atını aladigan bo'lsa mana bunda yürüyüş var. Fil H7'ye şah ve filni olgandan keyin mana bunda Fersni yutib olish mümkün bo'ladi. Shuning uchun Fersni olish mümkün emez, Garry Kasparov albatta bu narsani ko'rdi ve o'z atını E4'ye yürümakta. Ve Deep Blue ko'p filni saqlab qolish harakatlaridan keyin baribir otiga almashtirib yubormoqda va endi hozir teskari holat. Va endi mana bu joyda Garry Kasparovda juda ham yaxshi pozitsiya, ustunlik qoralar tarafiga o'tmoqda. Mana bu fil otga qaraganda kuchli va keyingi endi hozir mana bu piyoda ham o'z sherigini sherigiga yetib oldi, orqasidan yetib oldi va svyazni piyodalar bo'lib ketadi va mana filni ham biron-bir joyga yaxshiroq joyga joylashtirsa, misol uchun mana bu B7 polisiga mi va fil ham anchagina otdan kuchliroq hisob figura hisoblanadi bu partiyada. Shuning uchun keyingi yurish B3 yurishini qilmoqda Deep Blue va mana bu vaziyatda Garry Kasparov D8 ga ruhini yurgandan keyin Deep Blue komandasiga durang natijani qayd etishni taklif qilmoqda, lekin Deep Blue komandasi Garry Kasparovni yana hayron qoldirib va yana rad javobini qaytarmoqda bu vaziyatda. Kasparov intervyusida aytib o'tishicha, bu holatga kelib u juda ham toliqqanini va oxirgi 6-chi partiyaga o'z kuchini saqlab qolish maqsadida tezroq bu partiyani tugatish maqsadida edi. Lekin Deep Blue komandasi qarshilik qildi va durang natijaga qoniqmadi va g'alabaga o'ynayotganini bildirdi. Garry Kasparov esa albatta bu narsadan asabiylashdi, jahli chiqdi va partiyani tezroq tugatishga harakat qildi. Fers C3ga yurmoqda, Deep Blue F5 va Garry Kasparov shturmini boshlamoqda. Rook D1, fil E6, Fers E3, fil F7, Fers C3. Ko'rib turganingiz hozir bitta joyda qotib qoldi. Mana bu Deep Blue, lekin bu narsa yaxshilikka olib kelmaydi. F4 yurishini yurmoqda Garry Kasparov, oldinga qarab surmoqda piyodalarni. Rux D2, mana bu svyazka baribir o'z kuchini bermoqda hozir rux. Mana bu ruhni va o'shaning uchun o'z ruhini mana bu D2 katagiga qo'ymoqda Deep Blue, shu Fers bilan himoya qilib turish maqsadida. Keyingi yurish Fers F6 G3. Mana bu yurish ham to'g'ri yurishlardan hisoblanmaydi, kuchli yurish emas. Deep Blue uchun bu vaziyatda to'g'riroq mana bunday otini E2ga yurib va ruhlar almashgandan keyin mana bu shoh va o'z oti bilan mana bunday himoyalanishi va mana shunday bir holatda turishi ma'qulroq edi, chunki sababi oqlar qoralarning ustunligi bu paytga kelib juda ham kuchli edi. To'g'ri, bu vaziyatda hozir piyodalar oldinga yurmoqda, hozir qoralar hujum qilmoqda, lekin bir qarasa aniq bir g'alabani qanday qilib ilib ketishni ko'zga ko'rinmaydi hozir qoralar tarafidan. O'shaning uchun mana shunday yopiq bir himoya holatida turgani ma'qul edi oqlar uchun va durang natijani endi umid qilib Garry Kasparovdan kutish kerak edi aslida. Lekin G3 yurishini qilmoqda Deep Blue va qo'pol xatolik va Kasparov D5 ga o'z ruhini yurib, endi ruhini ham hujumga patkulcha chiqmoqda. Keyingi yurish A3 va shoh H7 va Fers E5 va Deep Blue va mana bu vaziyatda F3ga piyodasini yurmoqda, chunki bilmoqda bunday holatda turishi baribir yaxshilikka olib kelmasligini va qanaqadir qilib bu vaziyatdan chiqib ketishga, ya'ni o'sha bosimdan chiqishga harakat qilmoqda. Mana bu F5 3 yurishni qilmoqda, lekin bu ham yaxshi yurish hisoblanmaydi va buni isbotlamoqda Garry Kasparov va E3ga o'z piyodasini surmoqda. Endi hozir bir-biriga ulangan proxodnoy piyoda juda ham xavfli. Rux D3, E2 oldinga qarab ketmoqda piyoda, hozir uni himoya qilishni endi undan to'sib qolishni iloji yo'q. Qanday qilib to'sib qolish mumkin? Misol uchun o'z otini C2 yuradigan bo'lsa, misol uchun mana bunday filni G6ga yurishi va kuchli fil o'z juda ham kuchli filga aylanishi mumkin. Ko'rib turganingiz mana bunday svyazka holati va misol uchun ferzlarni almashtirgandan so'ng ruh
D2 ve atını alamız ve first çıkıp getirdi. Yani bu halet indi tolu 9 karalar faydası geldi. Yana qanday yürüyüş var misal için şahını eğer alıp geledigen bolsa şüçeki yana bu alamız ve ruhlarını almıştırgenden kigin fiyazını çıkaramız ve yana bunda ruhunu yutup alamız. Hazır bu vaziyette ham tolu 9 karalar için qalabali pozitsiya hisoblanadi. Shuning uchun oxirgi urinishlarni harakat qilmoqda Dibblu va mana bu JF yurishini yurmoqda. Fersga hozir hujum qildi, lekin Garri Kasparov F1 fers chiqarmoqda va hozir ikkita fers edi Garri Kasparovda, bittasini oldi Dibblu va fersni urmoqda. Ruhbiot C3 va Ruhbiot D4. Mana bu pozitsiya endi hozir 9 qoralar foydasiga desa ham bo'ladi. 9 emas, balkim o'ynashi mumkin, lekin juda ham qiyin bir holatda juda ham aniq o'ynash kerak. Raqibingiz xato qilishini poylashingiz kerak bo'ladi. Lekin Garri Kasparovda bunday xatolar deyarli uchramaydi. Bitta figurasini berishga baribir majbur bo'ldi Dibblu proxodnoy piyoda uchun va ko'rdingizki, ikkita piyodaga bitta fil to'g'ri kelmoqda. Keyin yurish darhol o'z piyodalarini oldinga surishni davom etmoqda. Endi Dibblu u faqat umidi mana shu piyodalardan B4 fil C4ga Garri Kasparov juda ham aniqlik bilan harakat qildi bu partiyani davomida va G5 ruh E3ga ruh D2 shoh va shoh E1 D3'ga yurmoqda, o'z ruhini almashtirishga qaror qilmoqda Garri Kasparov. Albatta pozitsiyani soddalashtirib va bitta figurani olib qolish maqsadida. Shoh F2, shoh G6, ruh B4 D3, fil B4 D3. Shoh E3, fil C2 va fers D4, fers F5, fers D5 va mana bu H5'ga yurgandan keyin Garri Kasparov o'z piyodasini Dibblu komandasi o'z mag'lubiyatini tan olmoqda do'stlar. Durang natijasiga qoniqmagan Dibblu mana bu vaziyatga endi mag'lubiyatni tatib ko'rishga majbur qilmoqda Garri Kasparov. Bu pozitsiyani davom ettirishning foydasi yo'q, chunki mana bu piyodalar H hamda J piyodalar oldinga qarab ketadi. F piyodasini qoralarning shohi 1-2 yurishdan keyin yo'q qiladi va mana bu B hamda A piyodalari kelguncha Garri Kasparov o'z proxodnoy piyodasini mana bu yerga fersga chiqaradi va G piyodani yuradigan bo'lsa mana bu B3 katagiga o'z filini qo'yib shoh e'lon qilib buni ham olish imkoniyatiga ega va o'shaning uchun Dibblu muddatidan oldin o'z mag'lubiyatini tan olishga Kasparov majbur qilmoqda. Mana shunday do'stlar, o'z vaqtida durang natijaga qoniqmagan Dibblu 7-chi partiyada mag'lubiyatga uchrab, Garri Kasparov insoniyat oldinga o'tib ketmoqda hisob bo'yicha va oxirgi partiya 6-chi partiya hammasini hal qilishi mumkin. Bu partiya ham juda ham qiziqarli. Garri Kasparovni endi durang natija ham qoniqtiradi. Dibblu esa faqat g'alaba uchun qora figuralar bilan kamiga o'ynashiga to'g'ri keladi. 6-chi partiyani kutib qolinglar do'stlar. Ertaga xudo xolisa bu partiyani ham o'z kanalimga joylashtiraman albatta. Mana sizlar bilan xayrlashaman do'stlar. Kelasi 6-chi partiyada ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.